Namangan shahar Davlatobod tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'linmasi xodimlari tomonidan shahar hududida o'tkazilgan xavfsiz tun tadbiri davomida Andijon shahrida yashovchi ayol o'z ishlab kelayotgan Davlatobod tumanidagi sog'lomlashtirish maskanida fohishaxona tashkil etgani aniqlanib, uning faoliyatiga chek qo'yish maqsadida kimyoviy ishlov berilgan pullar va xolislar ishtirokida oriyat tadbiri o'tkazildi. Ushbu ayol tadbirning shartli ishtirokchisiga massajxona ishchisi bilan jinsiy aloqa qilishi uchun sharoit yaratib, buning evaziga undan 300 ming so'm pullarni olgan vaqtida xolislar guvohligida qo'lga olindi. So'm pullar xolislar ishtirokida olindi, tekshirib ko'rish. Xo'p, sensizlik. Ya'ni ikkita 50 ming so'm kupyuradagi pullar tekshirib ko'rish uchun olindi. Shuniki 617. Kengisi. Bularni olingan pullar. Oriyat tadbiri Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi tezkor vakillari tomonidan ham davom ettirildi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, yangi Namangan tumanida yashovchi ayol Davlatobod tumanida joylashgan o'ziga tegishli bo'lgan massaj xonasida fohishaxona tashkil etgan. Arzimagan mablag'i evaziga oriyatini pullayotgan shaxslarning faoliyatiga ham tadbir davomida yakun yasaldi. Ayol tadbirning shartli ishtirokchisiga massajxona ishchisi bilan jinsiy aloqa qilishi uchun sharoit yaratib berish evaziga kimyoviy ishlov berilgan 420 ming so'm pullarni olgan vaqtida xolislar guvohligida qo'lga olindi. Hozirda har ikki holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.